Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida bir nechta qonun loyihalari muhokama etildi. Sudlarda yer uchastkalariga bo'lgan huquqlar bilan bog'liq ishlarni ko'rish tartibi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ayniqsa qizg'in bahs munozaralarni keltirib chiqardi. Shuningdek, deputatlar loyihani ko'rib chiqar ekan, norasmiy bandlik ulushini kamaytirish, fuqarolarning mehnat huquqlari himoyasini kafolatlash juda muhim masala ekanini qayd etib, qonun loyihasini birinchi o'qishda qo'llab-quvvatladilar. Dastlab shu haqda. Xalq Demokratik Partiyasi fraksiyasi yig'ilib, huquqlar bilan bog'liq ishlarni ko'rish tartibi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini muhokama qilishdi. Umumolganda bu qonun loyihasining asosiy maqsadi, vazifasi nimadan iborat? Xabaringiz bor, bugungi kunda o'sha joylarda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarda juda ko'p noqonuniy qurilishlar hamda o'zboshimchalik bilan o'zgartirish holatlari duch kelyapti. Endi kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra endilikda prokuror organlari yer uchastkalari ya'ni huquqlar bilan bog'liq bo'lgan ko'rib chiqiladigan ishlarni barchasida ishtirok etishni belgilayapti. Deputat Maqsuda Vorisova qonun tashabbuskorlariga savol bilan yuzlandi. Xuddi mana aytildiki, qo'lida hujjati bor. Ayrim bir o'sha rahbarni ishonch qog'ozi, qarori yoki biror bir hujjati bilan fuqaro hech qachon dalaning o'rtasiga o'zidan o'zi borib imorat qurmaydi. Unga kimdir ruxsat beradi. Mana shunda hozir biz o'sha o'zini vakolatini suiiste'mol qilgan shaxsga emas, balki fuqaroga javob qilyapsiz. Bu oxirgi inson. Lekin unga kimdir bu ruxsatni bergan-ku, nega ular hech qachon hech qanaqa zarar ko'rmaydi? Prokurorlar protesti kirdiriladi, boshqa qilinadi, lekin ularga hech qanaqangi jazo qo'llanmaydi. Biz aylanib kelib yana fuqaroni jazolaymiz. Prokuratura to'g'risidagi qonunda to'g'ridan to'g'ri ko'rsatilgan davlat manfaatidagi ishlarda sudda qatnashishga haqli degan. Shuncha shu qonundan kelib chiqqan bu norma kiritildi. Ikkinchi masala u fuqarolar tomonidan yo'l qo'yilayotgan noqonuniy qurilishlarni oldini olishimiz shart deb o'ylayman. Chunki baribir davlatning yerlarini o'z boshimchalik bilan egallash qonun man qiladi. Aksariyat, mana amaliyotchi sudya sifatida aytaman, aksariyat ishlarda fuqarolarning qo'lida hujjatlar bo'lmaydi. Men faqatgina qaysi yerlarni aytayman, mana shu fermerlarga ajratilgan yerlar, sug'oriladigan yerlardagi qurilmalarning birortasining hujjati yo'q. Agar prokurorni shunaqa ishlar toifasiga ularni ishtirokini kiritsak, kelgusida ham o'sha fuqarolarga shunday qonun buzilishlarini yo'l qo'yishiga oldini olamiz deb o'ylayman. Yig'ilish yakunida qonun loyihasi birinchi o'qishda konseptual jihatdan ma'qullandi. Doston Ismoilov, Bobur Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun. Toshkent viloyatida